Kuni kecha O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirokida mamlakatimizning 6 ta hududida 5 ta quyosh va 1 ta shamol elektrostansiyasi ishga tushirildi. Marosimda davlatimiz rahbari ta'kidlaganidek, O'zbekistonda energetika tizimini isloh qilish va barqarorligini oshirish bo'yicha keng ko'lamli dastur amalga oshirilmoqda. Jami qiymati 2 milliard dollarlik ushbu stansiyalar 2 million ta xonadon uzluksiz elektr energiyasi bilan ta'minlash quvvatiga ega. 2 milliard kub metr tabiiy gazni tejash hamda sanoat va xizmatlar sohasida 4 milliard dollarlik qo'shilgan qiymat yaratish imkoniyati paydo bo'ladi. Bu ulkan ishlar energetika tarmog'idagi islohotlarning navbatdagi qadamidir. Ta'kidlanganidek, bu chora-tadbirlar tizimli davom ettiriladi. Albatta, bir vaqtning o'zida mamlakatning 6 ta hududida yashil energiya ishlab chiqaruvchi yangi yirik quvvatlar ishga tushirilgani yurtdoshlarimiz keng jamoatchilik tomonidan tarixiy voqelik sifatida e'tirof etilmoqda. İşga tushirilgan 6 ta loyihadan 2 tasini China Energy Xitoy kompaniyasi moliyalashtirgan. Bu loyihalarni yil oxirigacha faoliyatini boshlash uchun juda harakat qildik va xalqaro miqyosda ilmi va tajribasi bilan tan olingan mutaxassislarni jalb etdik. Bugun natijalarni ko'rib juda ham mamnun bo'ldik. Tadbirda O'zbekiston prezidenti o'zaro ishonch bunday yirik loyihalarga asos bo'lishini aytib o'tdi. O'ylaymanki, davlat rahbarining bunday siyosati va qarashlari hali hamkorlar safini yanada kengaytiradi. O'zbekistonda energetika sohasida tarixiy bir voqea bo'ldi. Umuman O'zbekiston tarixida hech qachon buncha hajmdagi elektr stansiya ishga tushirilmagan bir kunda. Hozir dunyo rivojlangan mamlakatlar hammasi yashil energetikaga o'tib bormoqda tobora. Shu maqsadda O'zbekiston ham oldiga juda katta maqsadlarni qo'ygan. 2030-yilgacha O'zbekistonda ishlab chiqariladigan elektr energiyaning 40% yashil energiya manbalari hissasiga to'g'ri kelishi kerak va bu yo'lda demak bizda dadil qadamlar tashlanmoqda. Mana 6 ta elektr stansiya ishga tushirilish marosimi bo'lib o'tdi. 6 ta viloyatda 6 ta yashil elektr stansiyalar ish boshladi. Bularning yana bittasi aytib o'tishimiz mumkin shamol elektr stansiyasi. Bu O'zbekistonda avval shamol elektr stansiyasi yo'q edi. Bu O'zbekistonda yangilik. Bundan tashqari qolgan o'sha 5 ta quyosh elektr stansiyasi ham har biri quvvati jihatdan juda ham katta hajmdagi elektr stansiya hisoblanadi. Birlashgan Arab Amirliklarining Masdar kompaniyasi ham, Xitoyning o'sha China Gijoba kompaniyalari ham, demak ushbu yo'nalishda, energetika yo'nalishlarida jahonda demak oldi kompaniyalar sirasiga kiradi va ular O'zbekistonda demak Masdar, Xitoy kompaniyalari demak o'nlab elektr stansiyalarni barpo etishga demak o'zlarini qiziqishlarini bildirib kelmoqda. Hozir mana qish mavsumi bu yog'i, yangi yil arafasida ayniqsa aholimizga elektr energiyaning eng zarurat paytida, elektr energiya iste'moli ko'paygan paytda respublikamizda bir vaqtning o'zida 6 ta elektr stansiyalarda ishga tushdi. Shu jumladan bizning viloyatimizda qurilayotgan fotoelektr stansiyaning birinchi navbati mana ishga tushdi. Bu nima beradi endi? Birinchidan iqtisodiyotimizning rivojlanishiga juda katta hissa qo'shadi. Ikkinchidan xalqimizning farovonligi oshib boradi. Bu o'zi loyiha bo'yicha 457 megavat. Hozirgi mana shu qurilishda o'zimizning viloyatimizdan kamida bir 500 odam ish bilan ta'minlandi. Hammamiz shuni hisobga olishimiz kerakki, bu elektr energiya o'z-o'zidan bo'layotgani, ishlab chiqarilayotgani yo'q. Elektr energiyani iste'mol qiluvchining har birtasi tushunib yetish kerakki, o'zining uyida imkoni boricha iqtisod qilish kerak. Bu fotoelektr stansiyamiz to'liq ishga tushadigan bo'lsa, 500 mingga yaqin xonadon elektr energiya bilan ta'minlanadi. Kuni kecha nafaqat biz qashqadaryoliklar uchun, balki yurtimiz aholisi uchun unutilmas kun bo'ldi. Prezidentimiz 6 ta viloyatda quyosh va shamol elektr stansiyalarini foydalanishga topshirish va tarmoqqa ulash ishlariga start berish chog'ida so'zlagan nutqlari bizni juda ham g'ururlantirib yubordi. Bu yutuqlar o'z-o'zidan bo'layotgani yo'q. Juda katta mehnat va mashaqqat tufayli bo'lyapti. Bu yutuqlarga shaxsan men oddiy bir fuqaro sifatida qanday hissa qo'shayapman deb yashashimiz kerak. Bu yutuqlarni asrashimiz kerak. Ya'ni xonadonimizda, mana shu ish joylarimizda ortiqcha yonib turgan elektr energiyalarini o'chirishga hayotimiz shioriga aylantirib, o'sha bolalarimizga buni o'rgatishimiz kerak. Butun G'allarol xalqi bilan birgalikda bugun o'sha 1.5 millionlik Jizzax viloyatini xalqi ham nihoyatda xursand. Nimaga deganda, o'sha uzilishlar bo'lmasligi, qancha-qancha yangi ish o'rinlari tashkil bo'ldi. Uni atrofida qancha-qancha servis xizmatlari ochiladi. Hozirgi qurilgan stansiya butun Jizzaxlilarga yangi yil sovg'asi deb o'ylayman. Viloyatimizning eng uzoq cho'l hududlarida, Tomdi tumanida
Birleşken Arap Amerikalarının Masdar kampanyası tomonidan Shamol elektr stansiyasini foydalanishga topshirdi. Viloyatimizning geografik joylashuvi, keng qizilqum barxatlari, u yerda quyoshning va shamolning tezligi mana shu yashil energiyadan foydalanib, xalqimizni beminnat energiya bilan ta'minlashga munosib hissa qo'shadigan joy deb tanlangan. Muhtaram prezidentimiz tomonlaridan yashil energiya dasturi va mana shu atmosferani asrash, avaylash bo'yicha muhim ishlar amalga oshirilyapti, katta-katta dasturlar qabul qilinyapti. Yangi yil arafasida viloyatimizda mana shunaqa katta zalvorli ishni, katta investitsiya dasturini amalga oshirilganligi, demak mana mamlakatimizda xalqimizni ijtimoiy, iqtisodiy manfaatlarini o'ylab, xalqimizni kelajagini o'ylab, mamlakatimizni kelajagini o'ylab muhtaram yurtboshimiz tomonlaridan olib borilayotgan aqlona dono siyosatning bir yorqin misolidir. Yoshlar vakili sifatida shuni ayta olamanki, kelajagimiz uchun poydevor qurilgan bir muhim sana bo'ldi. Prezidentimiz o'zlar ma'ruzalarida aytganlaridek, yangi O'zbekistonda yangi sahifa bo'ldi. 2400 megavatt quvvatga ega bo'lgan 6 ta yirik shamol hamda quyosh energiyasi elektr stansiyasi ishga tushdi. Bu juda ham qisqa muddatda amalga oshirilgan ish, yashil energetika, yashil iqtisodiyotga o'tganimizning katta bir belgisi.